Alloh taolo bizni o'zini eslashligimizda sababidan bizdan nur chiqarar ekan, azizlar. Ollohni zikr qilgan bandadan nur ziyoda bo'lar ekan. Shuning uchun bir qarang, doim zikrda yurgan odamni o'zi ehtimol juda husni chiroyli bo'lmasligi mumkin, lekin Olloh bir ajib nur berib qo'yadi. Bir istara berib qo'yadi, bundoq qilib aytsak. Ba'zi odamlar bo'ladi, ba'zi oqsoqollarimiz, ba'zi ahli ilmlarimiz bo'ladi. Aytamiz o'zimiz ham, juda bir ajoyib nurli odam ekan. U nur, azizlar, shu zikrdan. Allohni ko'p zikrdan. Endi bu nur nafaqatgina bu dunyoda, u dunyoda ham ziyoda bo'ladi. Qiyomat qoyim bo'lganda zikr qiluvchilardan muattar hid chiqib turar ekan, azizlar. Muattar hid chiqib turar ekan. Chunki farishta Allohni zikr qilgan bandani kitobiga bundan muattar hid chiqdi deb yozib qo'yar ekanda. Qarang, qiyomatda mana shu muattarlik bo'lar ekan, agar Allohni ko'p zikr qilsak. Shuning uchun Allohni ko'p zikr qilib, bu dunyoda ham, u dunyoda ham muattarlikni, nurlikni eslab yurishimiz kerak.